Salom do'stlar, sizlar bilan o'sha yana Kichkintoy Islombek, salomlashib qo'ying. Assalomu alaykum hammaga. Endi bu 25-bu hozir olishimi? Bilmadim. Bu 13-si. Bu bugun hozir 10-chart qilamiz bugun. To'xtang, bitta narsa qilishimiz kerak. Nima? Qarang. Shu video tagida 10 ta komment bilan 10 ta like yig'sa, birga yana yangicha o'yinlar o'ynab ko'ramiz birga. Да, agar obuna bo'lsanglar, 100 ta obuna bo'lsanglar, har xil o'yinlarga qo'shamiz uni. Agarda 10 ta like bilan 10 ta komment yig'sanglar, shu videoga bundan-da qiziqroq o'yinlarni o'ynab ko'ramiz. Да, to'g'ri. Hozir. Islom, daraxt to'plamaylik. Bo'pti, men quyonda yaqin qo'ydim bazaga keldim. Aha. Ha. Вообще-то nomini aytib qo'yaylik, komment bo'ladi keyin. Nima dedingiz? Komment. Obuna bo'ladi-da, nomini aytib qo'yaylik. Nimani nomini? Ana shu biz o'ynayotgan Kichkintoyni shu obuna bo'ladi-da, nomini aytmasak bilmaydi. Yo'q, hamma qiladi menimcha. Unda Kichkintoy kanalimizni nomi. Nikimizni beraylikmi, Islombek? Давай. Mana bizni nikimiz, ko'rib olasizlar, mana mo Islombekniki. A, bu esa meniki. Ikkovimizga ham друзья tashlab qo'ysanglar olamiz. Xohlaganlar biz bilan birga qo'shilib o'ynasa bo'ladi, qo'shilib o'ynasanglar bo'ladi. Kimda hozir agar Roblox o'ynayotgan o'zbeklik bo'lsa baribir. Ajda, Man bolani ovqatini topdim. Men bolani o'zini qutqarmoqchi edim. 3-level qilish kerak ekan. Hozir Qalardi. Men ovqat olib boraman bazaga. Hozir biz yaxshi ketib o'tiribmiz. Buni bo'lsalar. Kommentariyga. Hozir o'ynayapmiz. Videoga 10 ta komment, 10 ta like yig'sa, qanaqa o'yin o'ynaymiz? Конечно, Animal Hospital. Bo'ldi, давай Animal Hospital o'ynaymiz. И keyingisi agar 11 ta olsa ya. Agarda Futbol. 20 ta komment, 20 ta like yig'sa, Animal Hospitaldan ham zo'rroq o'yinlar o'ynaymiz. To'g'rimi, Islombek? Да. Agar 19 ta, 11 ta, 17 ta, 13 ta bo'lsa, biz o'ynaymiz futbol, to'g'rimi? Да, futbol. Bu yerda admin man bo'la olaman, Insonbek. Bu yerda ref bo'la oladi. Agarda bir Nasıl? 1ga 1 o'ynasam, men hammani yutaman. Kecha men birga 2ga 1 o'ynavdik. Bitta do'stlar bilan. Obunachilarim bilan 2ga 1 o'ynavdik, yutdik. Yutdim men Islombek 2ga 1 da. 3-0, 3-0 счёт bo'ldi. Yo'q, 3-0 bo'lmadi, 5-1 bo'ldi. 5-1, 1-1. 5 И ular желтый karta oldi, и qizil karta. Да, rosa meni cholib o'ynashdi ular. Sher anaqalari nima deydi? Obunachilarim, ikkita obunachim rosa choldi meni. Oxiri keyin qizil bilan желтый berdi. Qaranglar. Agarda mana shu oxirgi urinishim bittada tushirsam, sizlar like bosib qo'yasizlar. Tushdi. Ay, 100 ta obuna bo'lsa kerak. 100 ta obuna bo'lsa, просто vau. Ah, bu obunachilarimiz Islomda 100 ta obuna yig'olmasa kerak. Yig'oliydi. Ular kuchli. Musulmonlarda ular ham kuchi bosoliydi, ular kuchi bor. Unaqa bo'lolmaydi. Ammo Moxonda 100 ta layk bossansa, to'g'rimi? To'g'ri. Endi bizga ham bossin, iltimos. Bitta layk bosib qo'yinglar. Пожалуйста, bizga ham layk, obuna bosib qo'yinglar. Man aytaman, что man necha kun yashaganman aytaman. Usmonbek, man yashadim 82, Usmonbek Usmonbek yashadi. 89 kun yashadi, men 179 kun yashadim. Shuning uchun bizga Sizlarga kim ko'proq yoqadi? Men yoki Islombek? Kommentga yozib qo'yinglar. Kommentariyalarga yozib qo'yinglar. Chig'intoy yoki Islombek kimimiz yoqadi? O, oltin sandiq topdim. Nima sandiq? Oltin. Ay, yo'q, aldama. Ay, Oltinni qarab ko'r. hech yo'q emas. Oldi Oltin. sandiq. Aytdimmi rostini, man oltin sandiq aldamayman. Lekin rostdan aytibdi Islombek. Oltin sandiq. Aytdimmi obuna bo'linglar, man aldamayman. Bitta bandaj, bitta aptechka bor. Xafa bo'lmanglar, obuna bo'lsanglar man aldamayman. Rubikka chiqib qolsa sizlarga beraman. Да, rubichasi chiqsa, men ochaman Voy, Islombek. cho'qini topdim. Ura! Yes. Bolani o'yinchog'ini topdim. Ura, menda ikkita o'yinchog'i bor. Qanaqa? Bittasi bazadagi, bittasi dadasi bilan tushgan rasmi. Hozir yaxshi ketyapti. Qani nechta obuna hozir ko'ryapti ekan? Aslida hozircha nechta odam ko'rib, nechta like, nechta просмотр, nechta komment yozyapti. Ha. Bitta o'lsam bo'ladimi? Bilmadim. Nimaga? Ha? Nimaga? Chunki ko'raman, kim nechta obuna bo'libdi. Ko'rinmaydi. Ko'rinadi. Yo'q, o'lmay, bo'lmasam o'ynamaymanmi? Yo'q, qo'rqyapsanmi? Yo'q. Baribir hozircha ko'rmaymiz. Keyinroq ko'rishimiz mumkin. Baribir hozir obunachi kam yig'ishyapti do'stlarimiz. Hech kim bizga like bosishmayapti. Iltimos, tezroq like bosinglar. Xafa bo'lama, bo'lsa ular ham yangi youtuber ochsa biz qo'ymaymiz. Islombek, 5 ta daraxt olib keling, bo'ling. Nega? Kerak, daraxt 20 taga anaqa yasaymiz. Bo'ling, Nimani bitta, yasaymiz? bitta 3 ta daraxt olib keling, 3 ta. Tamam daraxt? Ha, 3 ta daraxt olib keling. Agar xafa bo'laman. Bolaga o'yinchog'ini bermaysizmi? Qani o'yinchoq qo'y. Qani? Hozir men mana berdim. Birinchi. Yo'q, men bermoqchi edim. Obuna bo'lmayapti. Yo'qmi? Askar! Askar! Bizni bazamizga kelyapti ekan. To'xtab turing.